Ko'rgan ko'zimga qo'tog'im, shu ko'rmasam ham bo'laydi. Bu aytdim, bu ko'zimga aytdim, "Ey, ko'rma shu harom narsani. Ko'rma, nima uchun ko'ryapsan?" deb mana ko'zimga aytdim. Ko'zim aytdi, miyamga bo'ysunmasdan, "Ko'r shuni, ko'r shuni, shuni bir ko'raylik" dedi. Shu haromiga o'xshab mana ko'rgan ko'zimga qo'tog'im bir boksda masxarabozxonani ko'ribman. Shu desanglar, ammangni ko'tiga sikaydi soat 6 danmi 5 danmi boshlab, soat kechasi soat 11 gacha. 7, 8, 9, 10, 11, 5 soat umrimni ketkizib, 5 soat vaqtimni ketkizib, o'shani ko'ribman. Odamlar aytyapti, hamma odam, "O, mana u bola o'zbekistonlik Yuriy Gorbachok, Yuriy Nikolin, Yuriy Margunov chempion, 15 ta победа urgan, bo'ldi, bu yetib keldi, shuncha shoumenlik qildi, Qozog'istonda o'zidan ketdi, O'zbekistonga keldi, Toshkentda amini chiqarib qo'yadi" desa, bu xolajoningni ko'tiga sikkan Yuriy Margunovmi, Yuriy Gorbachokmi, Yuriy Shatunovmi? Ya ammang nomiga sikay. Bir mush yedi, bir mush. Peshonani ustidan bitta yedi. Bir payt qarasam, men kimman deyapti. Men kimman deyapti. Men kimman deyapti. Men qayerdaman deyapti omiga. Men qayerdaman deyapti. Xo'roz urishtirishga kelib qoldimmi? Bozorda jalab material sotishga kelib qoldimmi? Yo bo'lmasa nos sotyapmanmi? Yo chakki sotyapmanmi deyapti. Bilmayapti hech narsa man. Mana bunday. A Nikita. Muttaham, qo'toqbosh. Odamlar 1,5 million so'mdan, 2 million so'mdan, 3 million so'mdan biletga olib tushdi seni ko'raman deb.